Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Eson omonmisan? Sog'liqlaring yaxshimi? Salomatmisan? Xayriyat. Seni ko'radigan kun ham bor ekan. Buni qaragina. Ay, menga qaragin. Qanday shamol uchirdi seni ya? Qalaysiz? O'zingiz yaxshimisiz? Jiyanlarim yaxshimi? Pochcham yaxshi yuribdilarmi? Pochchangga hozir odam yuboraman. Chaqirtirib kelamiz. Bahromjon! Ha, Bahromjon! Yo'q, qaragin o'g'lim. Bahromboy, ye, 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 jiyan qalaysan? Sog'laring yaxshimi? Qalaysan? O'qishlar qalay? Yaxshimisan? Ha, barakalla. Katta yigit bo'lib qolibdi-yu, ha, opa? Buni ko'rdingmi? Bo'y menga yetib qoldi mana. Yugurib boribchi, guzardan dadangni chaqirib kelgin, xo'pmi? Shahardan O'rinboy tog'am kelibdilar degan, xo'pmi? Xo'p, bor. Bora qol. Yugur. Qarang. Ko'rdingmi? Mana. Qani. Qani, O'rinboy. Obbo seni. Obbo O'rinboy. Uni qarang. Kelinim, jiyanlarim. Eson omon yurishibdim, ha? Rahmat, rahmat. Ularni ham birgalashib olib kela qolmabsan-da. Buni qarang. Opa, bu pochcham nima ishdilar? Hali ham bog'damilar? Yo'q, bog'da emaslar. Pochchang mana shu o'zimizni guzardagi klubda qorovullik qilyaptilar. Ha, ikkala katta jiyaning bo'lsa, o'zing bilasan, armiyada. Shu yil kuzda kelib qolishar deb ko'zib turibmiz. Ha, aytmoqchi, pochchang yaqinda raisdan ozgina yer so'rab oldilar. O'rikzor qilaman deb. Buni qaragina. Shu yangi o'riklardan ekaman deb ish qilib ishlayotibdilar-da. Sen yaxshi ko'radigan haligi hashtag hashtag bordi-yu, o'shalardan qoplab-qoplab o'zim qilib beraman senga. O'zingizchi, o'zingiz ham dalaga chiqib turibsizmi? Ha, o'zim ham paxta terimiga chiqyapman. Jiyanlaring ham birgalashib chiqishyapti. Yana undan tashqari bahorda bir quti, yarim quti ish qilib qurt tutib beryapmiz. Yaxshi, yaxshi. Ish qilib hammamiz birgalashib ishlayapmiz, ukajon. Voy, buni qara, o'tirishimni qarang. Hozir choy damlab kelaman, sen o'tirib turgin, ha? Hozir. Hozir.